kommunikatsiya uchun mah'ullarga ko'ra o'zbekistonda internetning tezligi birinchi dekabrdan o'n baravar ko'tariladi hozir o'zbekistonda xalqaro internet kanalining o'tkazish quvvati bir yuz o'n gigabayt sekundni tashkil etadi deb aytildi birinchi dekabrdan bir ming ikki yuz gigabayt lahzaga yetkaziladi internetining sekinligi bo'yicha o'zbekiston dunyoning eng pastki pog'onalarini egallab keladi oxirgi oylarda esa o'zbekistonda facebook va youtubea ham kirib bo'lmay qoldi facebook va youtubega kirish muammosi o'zbekistonda internet tezligini oshirish yo'lida bajarilayotgan texnik ishlar bilan bog'liq ekani haqidagi xabarlar paydo bo'ldi foydalanuvchilar birinchi dekabrni intiqlik bilan kutayotgan edilar biroq toshkentda o'tkazilgan anjumanda o'zbektelekom rahbarlarining aytishlaricha shirkat ushbu masalani hal qilish yo'lida ishlamoqda natija bo'lishi bilan hammani bu haqda xabardor qilamiz bu masalani hal qilishimizga hech kim shubhalanmayapti faqat ozgina vaqt kerak xolos deb aytgan o'zbektelekomning savdo va xizmat ko'rsatish boshqarmasi rahbari alisher zufarov